Oh, Jean, tranquille, John, on va te faire encore, ok? Kechirasiz, balon tushib qoluvdi. Qarab bera olasizmi? Nima gapi? Qanaqa? O'lib, o'lib, o'lib ketdi. Qoliq. Ey, qoliq, bu yoqqa. Yo, bu apa, men tonmayman o'lay agar. Bu yoqqa dedim, ey. Meni qizimim. Ashmadim, nima dedi? Apa bo'lmang, ular yomon bo'ldi. Borchi, nima bo'lar ekan? O'lay, nima bo'lsa? Ham shamlanda qilma. Yaxshi qiz, tonishaylik. Yomon qilibdi. Voy, yomon ekan. Yomon. Ko'zimdan yo'qol hamay. Bacala bacala koştuk birden. Koştuk. Mana polis. Duh yüzü kotarı yürüyün. Ne mana kotarı yürüyün? Oğul bala. Ne mana et ne? Sağ olayın. Sevgi buldu yürekken agruz. Toshkanga ham boribman. Qancha qancha talpalarda qolibman. Sendan boshqa odam qurib qolgandan. Eh men ahmoq kampot bo'lib qolibman. Jidolmay may may. Eshitdim hay hay. Erga tegib ketibsan sevgilim meni kutma. Jidolmay may may. Eshitdim hay hay. Erga tegib ketibsan Xo'sh, rulda kim edi? Rulda men edim. Yigitchilik yiqildim ham turdim ham. Kerakidan ortiq davr surdim ham. Bir tiyinga qimmat to'yinlarni ko'rib, cho'yli bo'yini bo'lganida kuldim ham. Ozoda. O? Manday bola sizga sevgi izhor qilganda, siz rozi bo'lgan bo'lardingiz menga. Qo'ysangiz-chi, jin bo'lib qolganmisiz? Olmasan jin ko'rsatmasin. Hozir turing. Alo, Jasur aka. Sevgi bo'ldi yurak anagruzga. Ishqim tushdi bir andalan qizga. Vaqtida qancha qizni aldadi. Bunisi bo'ldi yurak anagruzga. Sevgi bo'ldi yurak anagruzga. Ha, Jeki Chan bo'lib ketibsizmi? Ha, xolasam seni ham uraman.